Assalomu alaykum barchangizga. Bugungi videomiz sizlar so'ragan barcha texnika narxlarini chiqarishga harakat qildik. Videomiz oxiriga qadar ko'ringizlar. Videoga yoqsa like bosingizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Qanaqa texnikalardan kerak bo'lsa, albatta biz video qilishga harakat qilamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Texnikalaringizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, aksiyada Telegram manzilimiz bor, bemalol o'tib yuborishlaringiz mumkin. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz. Xo'p do'stlar, boshlanishga traktor yumizi so'ragan akalarimizga marhamat. Traktor holati zo'r, nahadu, hamma taraf 100% ishlaydi. Narxi 26 ming so'm deyilyapti. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 934 46 84 46 shu raqamga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil: Abdurahmon Jome. Do'stlar, navbatdagi traktor T28, ishlab chiqarilgan yili 1992. Traktor holati zo'r, narxi 24 ming so'm deyilib aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 929 58 80 40. Shu raqamga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Xo'jand. Xo'p do'stlar, navbatdagi traktor MTZ80, traktor holati zo'r, narxi 38 ming so'm deyilib aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlari 915 29 84 65. Manzil: Qo'rg'ontepa. Motoblog so'ragan obunachilarimizga marhamat, kasilkasi bilan do'stlar. Narxi 16500 so'm deyilyapti. Holati zo'r, hamma taraf 100% ishlaydi. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlari 928 66 34 34. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil: Penjakent. Xo'p do'stlar, navbatdagi texnika press podborchik so'ragan obunachilarimizga. Holati zo'r, hamma tarafi 100% deb akamiz. Narxi 65500 so'm deyilib aytilish. Yana savdo ham bo'ladi, konkretni oladiganlar bo'lsa. Murojaat uchun telefon nomerlari 927 02 51 55. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil: Ayni. Xo'p do'stlar, navbatdagi texnika sholni guruch qilib beradigan apparat. Holati zo'r, surishni sotiladi. Narxi 30 ming so'm deyilyapti. Hamma tarafi 100% ishlaydi. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomerlari 9 64 30 88. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Qo'rg'ontepa. Traktor MTZ 80 so'ragan obunachilarimizga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 1983 yil. Traktor holati zo'r, biron aybi yo'q. Motor korobka 100% ishlaydi. Traktorga qo'shimcha tilichkasi ham bor ekan. Narxi 60 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 552 05 24 04. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Tursunzoda. Yangi motoblog so'ragan obunachilarimizga marhamat. Narxi 8 ming so'm deyilyapti. Kasilkasi bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon nomerlar 917 15 42 77. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil: Dushanbe. Xo'p do'stlar, navbatdagi texnika gazoblok ishlab chiqaradigan apparat. Holati yaxshi. Gazoblok razmeri 20 ga 30, 30 ga 60 qilib chiqaradigan qolipi bor ekan, 24 dona deyapti. Holati zo'r, biron aybi yo'q. Narxi 28 ming so'm. Bu apparatni do'stlar, og'anizdan keyin apparat egasi aytayapti, polni sekretlarini aytib o'tamiz, qanday ishlash, qanday nima qilishdi. Olasiz, ishlaysiz do'stlar. Narxi 28 ming aytib o'tdik. Murojaat uchun telefon nomerlar 929 09 74 09. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil: Xo'jand.
Xo'p do'stlar, navbatdagi apparat ustakalarimiz uchun shinamontaj sotiladi. Narxi 20 ming so'm deyilyapti. Holati zo'r, komplekt hamma narsasi bor ekan. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun telefon nomerlar 907-02-93-00. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin o'zlaringiz. Manzil Nurek. Kamboy so'ragan obunachilarimizga marhamat. Sholi chiqaradigan Kamboy. Holati zo'r, bilan aybi yo'q deyapti. Hamma tarafi 100% ishlaydi. Narx 45 ming so'm aytilish. Murojaat uchun telefon nomerlar 927 43 64 54. Manzil Isfara. Xo'p do'stlar, Gruzovoy Gazel so'ragan akalarimizga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 1998. Moshin holati zo'r, bilan aybi yo'q. Hamma tarafi yaxshi ishlaydi. Almashish variantlari ham bor do'stlar. Narxi 23 ming so'm deyilyapti. Konkret oladiganlar bo'lsa, yana savdo ham bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 918 97 34 19. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Kolyab. Navbatdagi mashina ham Gruzovoy Gazel do'stlar. Ishlab chiqarilgan yili 1997, mashin holati yaxshi, narxi 28 ming so'm. Murojaat uchun telefon nomerlar 983 55 77. Manzil Dushanbe. Traktor T28, traktor holati yaxshi, traktorga qo'shimcha kultivatsiyasi ham bor. Narxi 23 ming so'm. Murojaat uchun telefon nomerlar 929 10 05 71. Manzil Xo'jand. Xo'p do'stlar, navbatdagi traktor ham T28. Traktor holati zo'r, bir kalta zavodi bo'ladi deyapti. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan. Traktorga qo'shimcha telechka kultivatsiyasi bor ekan. Narxi 30 ming so'm deyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 933 40 48 60. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Traktor egasi iltimos qilib, ehtiyot bilan telefon qilmangizlar, konkretni oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Vag'ish. Traktor T40 so'ragan obunachilarimizga marhamat. Traktor holati o'rta, narxi 25 ming so'm deyapti. Boshqa ma'lumot bermagan ekanmiz. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 937 74 24 15. Raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Abdurahmon Jomi. Xo'p do'stlar, mini kombay holati yaxshi, yangi deyilyapti. Narxi 21 ming so'm. Murojaat uchun telefon nomerlar 918 41 79 61. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Yapor Rasulov. Samosval gaz 53 so'ragan obunachilarimizga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili 1987. Mashin holati zo'r, narxi 21 ming so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda, bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Istaravshan.